Qadimgi Yunon faylasufi Aflotun Afina shahrida tug'ilib o'sdi. Uning asl ismi Aristokl bo'lgan. Platon esa uning laqami bo'lib, Yunoncha keng yelkali, bolali degan ma'noni anglatadi. Bu laqabni unga ustozi Suqrot bergan. Aflotunning oilasida badavlat bo'lmasa-da, asilzodalar nasibasidan edi. Otasi Arabiston Afinaning oxirgi shohi Qodir avlodiga mansub bo'lgan. Aflotun asilzoda afinaliklarga xos riyozat, musiqa, grammatika, gimnastikadan ta'lim oldi. Geraklit, Parmenid, Zenon falsafasi bilan tanishdi. Suqrot bilan uchrashgan. Suqrotning o'limigacha uning eng yaqin shogirdlari qatorida bo'lgan. Miloddan avvalgi 380-yillarda Afina shahridagi Akademiya nomli bog'ni sotib olib va bu bog'da o'zining akademiyasi deb atalgan falsafiy maktabini tashkil etadi. Akademiya Afinada deyarli 1000 yil faoliyat ko'rsatdi. Unda Aristokl ham o'qigan. Akademiyada faqat falsafadan emas, geometriya, astronomiya, geografiya, zoologiya va botanikadan ham ta'lim berilar edi. Biroq siyosiy ta'lim markaziy o'rinda edi. Ta'lim ma'ruzalar, munozaralar, suhbatlarga asoslanardi. Har kuni gimnastika mashg'ulotlari o'tkazilardi. Aflotun falsafaning asosiy mohiyati g'oyalar haqida ta'limotlar bayon etilgan. Uning fikricha g'oya haqiqiy borliq, biz biladigan va yashaydigan dunyo uning soyasidir. Aflotun pedagog va tarbiya nazariyotchisi sifatida ham mashhur. Uning fikricha bolalar hayotini birinchi kunidanoq maxsus masalalarda tarbiyalanishi kerak. Unga ko'ra, 3 yoshdan 7 yoshgacha bolalar maktablardagi uylar yoki bog'chalarda ta'lim olishi kerak. 7 yoshdan 17 yoshgacha esa maktabda yozuv, o'qish, musiqani o'rganishi, 17 yoshdan 20 yoshgacha harbiy gimnastikadan ta'lim olishi, 20dan 30 yoshda esa kelajakda hukmdor uchun zarur bo'lgan falsafiy ta'lim olish zarur. Aflotundan 30 ga yaqin katta va kichik asarlar hamda xatlar saqlanib qolgan. Ulardan muhimlari Apologiya, Sokratni himoya qilish, Kriton, qonunlarni himoya qilish, Lakset, mardlik haqida, Hermit, aql bilan ishlash haqida, Menon, notiqlik san'ati mohiyati haqida, Bazm, Eros haqida, Fedor, Eidoslar haqidagi ta'limot, Fedon, adolat haqida, Davlat, adolat haqida, Titten, bilim haqida, Time, kosmologiya, qonunlar, siyosatdon, Filip va boshqalar. Platonning asarlari asrlar davomida g'arbda, sharqda ma'lum va mashhur bo'lgan, ko'p tillarga tarjima qilingan. Aflotun miloddan avvalgi 347-yilda olamdan o'tgan.